Ayrım xalqlarda vafadorlik, yoki sadoqat tuyg'usini hayvonlarda ham borligi, ularning maqollarida ham aks etadi. Masalan, o'zbek xalqining it vafo degan maqoli. Mazkur ibratli, tabir joiz bo'lsa hikmatli maqol o'z ifodasini ushbu xalq orasida topib bo'lgan. Ana undan keyin u maqol sifatida shakllangan. Turfa olam hozirgi videoroligida yaxshilikni hech qachon unutmaydigan jonivorlar emas, balki jonivor haqida ma'lumot beradi. Bu siz uchun ham haqiqatdan yangilik bo'lishi mumkin. Pingvinlarni insonlarga nisbatan vahshiy yoki hayvonlarcha munosabatda bo'lganini eshitmaganmiz. Bu to'g'ri, lekin mehribon, qolaversa muloyim deb ham bilmaymiz. Sababi bu jonivorlarning xatti-harakati to'laligicha o'rganilgan emas. Hikoyamiz Braziliya poytaxti Rio'da bo'lib o'tgan va davom etyapti. 2011-yil nafaqadagi braziliyalik 71 yoshli Joao Pereira qaralik gashtini Rio sohillarida baliq tutish bilan o'tkazishni ma'qul topib, shu ishga jiddiy kirishadi. Xuddi shu yili yozda Pereira Rio sohillarida qora oltin hisoblanmish neftga bulg'anib yotgan pingvin bolasini topib oladi. Uni nochor ahvoldaligini ko'rib, keksa baliqchi pingvinga ism berib, uni parvarish qiladi. 21 kunlik mehrdan keyin pingvin oyoqqa turib, tug'ilgan joyi Argentina va Chili sohillariga suzib ketadi. Keksa Pereira shundan keyin uni yana qayta ko'rishni xayoliga ham keltirgan emas. Ammo har yili iyun oyida pingvin bolasi hayotini asrab qolgan Pereira yoniga kelib, u bilan 8 oy, fevralgacha birga yashaydi. Pereira bilan suhbatlashgan biologning fikriga ko'ra, pingvin uni o'z oilasi deb biladi. Shuning uchun ham uni ko'rishga har yili 8046 km masofaga suzib keladi. Mana tashakkur izhor qilish. Bundan ma'lum bo'ladiki, hayvonlar ichida sadoqat ramzi sanalgan itlar qatoriga pingvinlarni ham qo'shish kerak.